Navbatdagi avtomatika darvozalarimizni Ohangaronga калитка si bilan ini 1,5ga калитка si 3 metr, avtomatikasi nechiga necha? 3ga 4. 3ga 4. Ha, ini 4, balandligi 3 metrda. Ha, bo'ldi. Kimga shunaqa avtomatika darvoza xizmati kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, ishinglarni sifatli, chiroyli qilib bitkazib beramiz. Ertaga Ohangarondan xurtkanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qaytishda o'lchab qaytamiz. Buni orqasidan ikkita bor, Jizzaxga и Gulistonga. Uni endi Borloladan tashqari, bular endi Farg'onaga bor, qaytib kelib Farg'onaga jo'nashadi. Uni alohida boshqa gruppadan chiqazib yuboramiz. Jizzax, Gulistondan kurtkanlar bo'lsa ham aloqaga chiqaverasizlar. Ular indinga yo'lga chiqishadi.